O sevgiparastlar. Erkak kishi ishlab, harakat qilib, uyga ikkita non olib kelyaptimi? Mana shu sevgi. Erkak kishi harakat qilyaptimi oilasi uchun, ro'zg'or uchun? Mana shu sevgi. Erkak kishi yomg'irda, qorda, issiqda, sovuqda ishlayaptimi? Mana shu sevgi, bilib olinglar, ayollar, mana shu sevgi. Erkaklar chet ellarga borib, qiyin ishlarni qilib, vagonlarda yotib, ishlab uyga pul jo'natyaptimi? Mana shuni o'zi sevgi. Sevgiparastlar, ko'zinglarni ochib qo'yinglar. Erkak kishi oilasi uchun, xotin bola chaqasi uchun ishlaydi. Mana shuni o'zi sevgi. Yig'ishtirlar unaqa indiskiylarni. U qo'shiq aytib, ashula aytib, likkillab yurishlik emas o sevgi. Harakat qilyaptimi? Ikkita non ko'tarib kelyaptimi? Mana shuni o'zi sevgi.